Assalomu alaykum azizlar. Tushda o'zini yalang'och ko'rish. Agar tushingizda o'zingizni yalang'och ko'rsangiz, agar biron bir hozirgi kunda kasalligingiz bo'lsa, bu kasallikdan tuzalishga ishora qiladi. Agar moddiy muammoingiz bo'lsa, bu moddiy muammodan qutulishga, bu moddiy muammolarni ortda qolishiga ishora qiladi. Agar oynada o'zingizni yalang'och ko'rsangiz, yaxshi xabar olishingizga va yaxshilikka chiqishingizga ishora qiladi. Agar sizni boshqasi yalang'och ko'rsa, bir o'tirishda yoki ko'pchilikning ichida gapirganingizda gap so'zlaringizga e'tiborli bo'lishingiz kerakligini, o'ylab, o'lchab gapirishingiz kerakligini ishora qiladi. Sirlaringizni hech kimga bermasligingiz kerakligini ishora qiladi va har qanaqasiga hech kimga ishonmasligingiz kerakligini ishora qiladi. Chunki ayni paytda atrofingizda sizni bir xato qilishingizni poylab turgan ba'zi insonlarning borligini anglatadi. Agar shunaqa tush ko'rsanglar, bir oy, ikki oy, hech bo'lmasa bir oycha ehtiyot bo'lishinglar kerak. Chunki tush olimlaridan, eski tush olimlaridan Ibn Sina radhiyallohu anhu tush ta'birlarida shunaqa deb yozib qoldirgan ekanlarki, agar inson o'zini yotoqda yalang'och ko'rsa, o'zini or-nomusiga, hayosiga e'tiborli ehtiyot bo'lishi kerakligini aytgan ekanlar. Chunki ba'zi insonlarni tuhmatlariga qolishi mumkinligini anglatadi degan ekanlar. Chunki yalang'och ko'rilgan tushlar, o'zingizni yalang'och ko'rgan tushlar ko'pi ogohlantiruvchi tushlarga kirarkan, o'shaning uchun ehtiyot bo'lish kerak ekan. Agar farzandlaringiz bilan birga o'zingizni yalang'och ko'rsangiz, farzandlaringizdan ko'p manfaatli ko'rishingizga va yaqinlaringizdan, atrofingizdagi yaqin insonlardan foyda va yordamlar ko'rishingizga ham ishorat qiladi. O'zini yalang'och ko'rish har doim yomon emas. Mana yaxshi taraflari ham bor, lekin ko'pincha xayrsiz tushlarga kiradi. Ya'ni xayrsiz demaylik, ogohlantiruvchi tushlarga kiradi. Ehtiyot bo'lishingiz kerakligini anglatadi. O'shaning uchun e'tiborli bo'lishimiz kerak. Hammanglarga xayrli tushlik ko'rish nasib bo'lsin. Xayrli tushlik ko'ringlar. Allohga omonat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha yaxshi qolinglar.